Ibot mashinlikdan o't olmasam ham, Ibot mashinlikni shogirdidan o't olamanmi? Nima deb o'ylaysizlar? To'g'ri, Diyor mashinlikda TDMda zo'r o'ynolmasman, lekin klassikada o'z kuchimda yaxshigina ko'rsata olaman. Diyor akani muxlislari bo'lsa, negativ yozishga shoshilmang. Men prosta o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Agar videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Obuna, like bosib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'lardim.